markazida bayram tantana. Yurtimiz bo'ylab kitobsevar millat shiori ostida o'tkazilayotgan 6-Respublika kitobxonlik haftaligi barchamizga muborak bo'lsin. Qamashi tuman axborot kutubxona markazi direktori Jamila opa Nartashovaga beramiz. Assalomu alaykum ustozlar, xush kelibsiz xonamizga. Assalomu alaykum hurmatli o'qituvchi ustozlar, adabiyotshunoslar, sizlar ham kelganingizdan juda ham xursandman. Tumanimizda varaqlasak 100 dan oshiq Qamashi tumanimizda ijodkor bor ekan. Bundan xabarlaringiz bo'lsa, mana eshikdan kirganlaringizdan nimaga qo'yib qo'ydik rasmini. Bundan tashqari kitob chiqardik. Bu kitoblardan olishlaringizni tavsiya qilaman. Qamashi tumanida shunday salohiyatli iqtidorli ijodkorlar borki, buni Respublika yozuvchilar uyushmasida ham tan oldi. Qashqadaryo viloyat O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi bo'lim rahbari G'ulom Abdiyev o'zining so'zida ta'kidlayapti. Qashqadaryodagi tumanlar borki, 12 ta 13 ta tuman. Shuning ichida Qamashi tumani birinchi o'rinda turadi. Men hozir sizlarga sanab berishim mumkin, 25 dan ziyod Qamashi tumanida yozuvchilar uyushmasiga a'zo bo'lgan kishilar bor. Taniqli adib, shoir, moliyachi, zakovatchi, xullas davom ettiraversam davomi ko'p. Xullas intellektual salohiyati juda yuqori bo'lgan ajoyib akaxonimiz Shuhrat Rustamovning 65 yoshga tabarruk 65 yoshga kirgani munosabat bilan tashkillashtirilgan bir ijodiy uchrashuv. Men mana ustozimiz Sayfulla aka, Shuhrat aka haqida ajoyib fikrlar bildirdi. Bu fikrlarga qo'shimcha qilishga endi so'z ham kelmasa kerak. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, hurmatli kasbdoshlarim. Yana mana shu qo'shaloq bayram desak ham bo'ladi. Kecha dushanba kundan boshlab mana shu Respublika kitobxonlik haftaligining 6-chi mana shu tadbirimiz qatnashchilari, men mutaxassislar bilan, filologlar bilan, aynan shu ijod sohasi odamlari bilan uchrashib turganimdan xursandman. Bu yerda har xil o'sha savollar paydo bo'lmasligi uchun o'zim to'g'rimda qisqachagina bir ma'lumot berib ketaman. Men 1961-yilda o'zimizda Qamashi tumanida Chorvoda qishlog'ida tug'ilganman. To'g'ri, iqtisodiy, siyosiy, ijtimoiy sohalarda maqolalar yozib turdim, shu qo'lim chiqib ketmasin deb. Maqolalar o'sha gazetalarda, jurnallarda bosilib turdi, lekin she'r yozolmadim. Bir vaqt o'zida ijodni 4 ta yo'nalish bo'yicha ijod qilaman. 2013-yilda va 2014-yilda Zakovat intellektual tele o'yinining final o'yiniga men taklif qilgan. Men televizorda 2 yil final o'yinida qatnashib o'zimning ishtirokli savollar o'ynalgan.
Xullas, o'sha zakovat yo'nalishi bo'yicha keyin 220 ta savol jo'natganimdan keyin o'sha zakovat intellektual tili o'yiniga 13-yildan boshlab faqat o'tgan yil o'ynalmadi. Har yili 2 ta 3 ta savol o'ynalib kelinadi. Bu o'sha zakovatga jo'natgan savollarimning majmuasi, to'plami hisoblanadi. Bu yerda 220 ta savol, 220 ta javob, 220 ta manba keltirilgan. Bilan suhbat va aytdim tarixini. O'sha she'rga bu kitoblarga bag'ishlaganman. Birinchi kitob mana shu. Birinchi kitob bu ko'rinmas qush deb ataladi. Ko'rinmas qush. Aslida biz qushlarni ko'ramiz-ku. Nima uchun ko'rinmas qush deyapti? Degan savol paydo bo'ladi yerda. Langaratda ziyoratgohi bor bizda Qamashda. Langaratda ziyoratgohini hammangiz borgansiz mana shu yerda. Mana shu bo'yicha men mana 4 ta kitob chiqarganman. 4 ta kitob yozdim. Bu shu vaqtgacha Langaratning tarixi bo'yicha hech kim kitob yozmagan. To'g'ri, Langaratda bo'yicha kitob bor, lekin bu boyagi rivoyatlarga asoslangan kitob. Bu yerda haqiqiy Langaratning tarixi turibdi. Manbalarga asoslangan tarixi. Hech qanday bu rivoyatmi yo'q bu yerda. Tasavvuf degan ta'limot bor. Bilasizlar, tasavvuf ta'limoti bu ko'proq o'sha diniy sohaga tegishli soha. Bunda 4 ta maydon bor. Yoki bu 4 ta tug' deb aytiladi. Birinchisi shariat, ikkinchisi tariqat, uchinchisi ma'rifat, haqiqat. O'sha 4 ta tug'li degan narsa o'sha 4 tasini bildiradi. Bu nima o'zi 4 ta tug' degani? Bu dunyoda bizni Allohga yetaklovchi, Allohga olib boruvchi minglab yo'l bor ekan. Lekin mana shu asosiy 4 ta yo'l bizni Allohga eng yaqin olib boradigan shu 4 ta biz demak o'sha tariqatni egallasak, biz Allohning huzuriga olib boradigan eng yaqin yo'l ekan. Shuning uchun uni tepasida 4 ta tug' qo'yilgan ekan. O'sha 4 ta tug' hozirgi Turkiya davlatining Konya degan shahri bor. Konyada Jaloliddin Rumiyning qabrida 4 ta tug'li qo'yilgan ekan. O Jaloliddin Rumi bilasizlar, o'zimizda Balxdan bo'lgan. O'zimiz Afg'oniston, o'zbek bo'lgan. Jaloliddin Manguberdiga qarindosh bo'lgan. Agar shu kitoblarda yozilgan yo'q bilmaymizlar kitoblaringizda. O'sha Jaloliddin Rumi eng kuchli falsafa faylasuf bo'lgan odam. Eng kuchli she'rlar bitgan, eng kuchli falsafiy fikrlarni bildirgan. Jaloliddin Rumi butun dunyo tanigan odamdi. Ana shu lekin u ma'lum sabablarga ko'ra Turkiyaga ketib qolgan. Turkiyada keyin shu yerda mangu qo'nim topgan, unga maqbara tepasiga 4 ta tug' qo'yilgan. Ikkinchi quyosh. Kim kitob o'qiydi yon yoqlarimda, so'roq belgi qo'yib o'ylayveraman. Barmog'imni bukib sanoqlarimda kitob o'quvchini izlayveraman. Voysayid domlaning sabri bo'lmabdi. Darvozam taqillar chiqmasdan oftob Markesning kitobin so'rab kelibdi. Voysayid muallim o'qiydi kitob. Abrahmat boboning kitob o'qishi 90 dan oshsa ham muborak yoshi. Hayratim oshirar o'ylab qarasam, Rumiydan o'qiydi o'qiganda ham. Yoshlardan izlayman zo'r o'quvchilar, nahotki 10 ta ham barmog'im to'lmas. Daftarimda esa so'roq belgilar yana oshib borar, adog'i bo'lmas. Kitob o'qisam gar, ba'zida shitob, ba'zida ko'zimda qatra yosh. Qalbimga nur olib kiradi kitob, kitob bu sehrli ikkinchi quyosh.